Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsiz. Agar kanalimda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang hamda qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Bu kanalda nimani ko'rishingiz mumkin? Bu kanalda sizlarga New Yorkdan turli xil video lavhalarni ko'rsatib boraman. New Yorkdagi o'qish, ishlash hamda yashash sharoitlarini turli xil vloglarimda ko'rishingiz mumkin. Xo'sh, bugun sizlar bilan qayerga boramiz? New Yorkda bir yog'gan bir haftalik yomg'irdan so'ng bugun quyoshli kun, quyosh chiqdi, lekin shunga qaramasdan havo juda ham sovuq va bugun men sizlar bilan New Yorkda joylashgan Metropolitan muzeyiga bormoqchiman. Turli xil eksponatlarni, turli xil haykallarni hamda yana nimalarni turli xil o'tmishga aloqador eksponatlarni ko'ramiz. Qani birgalikda ketdik. Muzeyga kiraverishda mana shunday bilet olish uchun mana shunaqa avtomatlar qo'yilgan ekan va biz bilet olish uchun mana shu avtomatga o'zimizni informatsiya, ya'ni ma'lumotlarimizni kiritdik. Lekin shuni aytib o'tmoqchimanki, biz bunda adashdik. Ya'ni bu avtomat faqat sayyohlarga mo'ljallangan ekan. Biz esa New Yorkda istiqomat qiluvchi, New Yorkda yashovchi hisoblanamiz. Va mana bu yerda ko'rdik. Oxiri mana shuni tushunib yetdikki, bu yerda har bir sayyohlar, masalan, siz kelmoqchi bo'lsangiz, o'zingizning davlatingizni, qachon tashrif buyurmoqchi bo'lgan sanangizni kiritishingiz va bilet sotib olishingiz mumkin ekan. Biz rosa boshimiz qotdi mana shu yerda. Ko'rib turganingizdek, avtomatdan o'zimizni davlatni qidirdik, ya'ni O'zbekistonni. Topganimizdan keyin kunini belgilanglar dedi. Xullas, mana shunaqa tushunmovchilik kelib chiqdi va biz oxirida bizga tushuntirishdi. Bu avtomat biz uchun emas, ya'ni sayyohlar uchun mo'ljallangan ekan. Va biz o'zimiz uchun, ya'ni mana shu New Yorkda yashovchilar uchun boshqa bir bilet sotiladigan joyga bordik. Va bilet bepul ekan, bizdan shunchaki yordam sifatida qanchadir mablag' berishimizni so'rashdi. Va mana bu muzeyning ichki ko'rinishi. Muzeyda joylashgan eksponatlar. Bu ayollarning taqinchoqlari ekan. Har xil boshga taqiladigan diadema, uzuklar. Mana shunaqa eksponatlar ekan. Bu siz bilan ko'rib turayapmiz. Hozir uzuklarni ko'ryapmiz. Qadimiy uzuklar. Metropolitan muzeyi, ya'ni Metropolitan muzeyi AQShdagi eng katta san'at muzeyi hisoblanadi. Bu muzeyni 2019-yilda 6 milliondan ziyod tomoshabinlar, ya'ni sayyohlar kelib tomosha qilishgan. Bu muzey dunyo bo'yicha eng ko'p tashrif buyuruvchilar soni jihatdan 4-o'rinda turadi. Ya'ni san'at muzeylari orasida dunyo bo'yicha eng ko'p tashrif buyuruvchilar soni jihatdan 4-o'rinda turadi. Hozir sizlar bilan ayollarning qadimgi taqinchoqlarini ko'ryapmiz. Bo'yinlarga taqish uchun, quloqlarga sirg'alar, turli xil uzuklarni ko'ryapmiz, tilladan yasalgan. Muzeyning ichidamiz, do'stlar.
Nyu Yorkda yashovchilar uchun bilet bepul ekan. Biz o'zimiz xohlagan bizga aytishdi, xohlagan pulingni to'la deb va biz donation sifatida $20 to'ladik. Endi muzeyning ichini aylanamiz. Ketdik. Mana bu biz siz bilan ko'rib turganimiz hozir oshxona anjomlari, oshxona buyumlari va mana bu hozir siz bilan biletni ko'ryapmiz. Mana shunday biletlar berishdi. Mana oshxona buyumlariga keladigan bo'lsak, mana bu uzun ложкалар, idishlar va shunga o'xshagan oshxona jihozlarini ko'ryapmiz. Bu muzey umumiy, ya'ni muzeyning umumiy kolleksiyasi, ya'ni san'at asarlari 2 milliondan ziyod 17 ta bo'limga bo'lingan. Muzey 1870-yil 13-aprelda ochilgan, ya'ni 150 yil oldin ochilgan, ya'ni bu muzeyning ochilganiga 150 yil bo'lgan. Mana bu devorlarni ham hozir ko'rsatyapman. Devorlarni ham olib kelib eksponat sifatida qo'yishgan. Muzeyning asosiy kolleksiyasi san'at asarlarining antik davrga xosligi va qadimiy Egipt san'at asarlaridan iborat. Ular Afrika, Osiyo, Okeaniya, Vizantiya va Islom qadimiy san'atlaridan iborat. Bu muzeyda islomning tarixiga oid turli xil eksponatlar ham bor ekan. Va hozir biz sizlar bilan ko'rib turgan joyimiz bu xristian diniga mos eksponatlar. Bu yerda ularning xochlari va shunga o'xshagan narsalarni ko'rishingiz mumkin. Muzey juda ham katta bo'lib, maydon jihatdan juda ham katta muzey ekan. Biz kiraverishda har bir eksponatni bittama-bitta ko'zdan kechirdik va uning tagida yozilgan eksponat haqida ma'lumotlarni o'qib, bittama-bitta ko'rib ketdik. Va oxirida, oxir emas, ya'ni o'rtalariga borib ham charchab qoldik va eksponatlarni ko'rmasdan ham o'tib ketdik oxirida. Va muzeyning ko'pgina joylarida muzey kattaligini hisobga olibmi yoki eksponatlarni tomosha qilishga qulay bo'lishi uchunmi o'rindiqlar qo'yilgan ekan, ya'ni stulchiklar qo'yilgan. O'tirib bemalol tomosha qilib dam olishingiz uchun qulayliklar yaratilgan. Muzeyda turli xil sozlar, ya'ni musiqiy sozlar, kostyumlar, turli xil aksessuarlar, qadimiy qurollar va shunga o'xshagan eksponatlar bor. Hozir ularni sizlarga ko'rsataman. Mana bu oldinda ko'rib turganimiz qadimgi ritsarlarning kiyimlari. Mana shu kiyimlar eksponatlar. Muzeyning bu bo'limida qadimgi davrning askarlari, ularning qurollari, mana shunga o'xshagan eksponatlar bor ekan. Mana o'zingiz ham ko'rishingiz mumkin. Mana bu kostyum e'tiborimizni tortdi. Bu
kostyumda yozilishicha Hazrat Alining kostyumlari ekan va unda qaysidir Qur'ondagi qaysi bir suralar keltirilgan, yozilgan ekan. Mana o'zingiz ham ko'rishingiz mumkin. Arab harflari bilan yozilgan. Mana bu qadimgi jangchi ritsarlarning kiyimlari. Muzeyda ko'p eksponatlarni suratga olish taqiqlangan ekan. Men asta bildirmasdan obunachilarim uchun maxsus video oldim. Muzeyning mana bu qismida o'qotar qurollar, ya'ni pistoletlar, ya'ni to'pponchalarning qadimgi eksponatlari, ya'ni qadimda qanday bo'lgan mana shu ko'rinishlari bor. Ko'ryapmiz hozir sizlar bilan. Bu to'pponchalar boshida o'ylab topilganda, ya'ni ilk davrlarda, o'ylab topilgan davrlarida tosh otadigan bo'lgan ekan. Mana shu yerda ko'rib qoldim. Bittasida ko'rsatilgan. Hozir ko'rishingiz mumkin. Ya'ni ular boshidan o'q emas, balkim tosh otgan. Qilichlarni, turli xil qilichlarni ko'rishingiz mumkin. Mana shu eksponatlar ichida eng chiroylisi, eng chiroyli bo'lgan noan'anaviy san'at asarlari bu Yapon, Xitoy askarlarining kiyimlari, ularning qurollari juda ham nafis yaratilgan ekan. Va bu yerda siz hozir turli xil to'pponchalarni ko'ryapsiz. Va mana o'sha men aytgan to'pponcha, mana maydagina ko'ryapsiz, tosh, mana tosh turibdi. Oldin tosh otgan ekan. Keyinchalik o'qlar o'ylab topilgan va mana shunaqa o'qlar otishgan. Bu yerda askarlarning dobulg'alari, bosh kiyimlarini ko'ryapmiz. Va mana marhamat. Bu muzeyning bu bo'limi zamonaviy Amerika yoki qadimiy Amerikaning eksponatlari joylashgan bo'lim. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Turli xil haykallar. Turli xil interyerlarni ko'rishingiz mumkin. Mana bu hozir sizlar bilan ko'rib turgan eksponatimiz zamonaviy Amerika interyeri deb nomlanar ekan. Ya'ni bu qadimgi eksponat emas, ya'ni hozir bir necha yillar oldin yaratilgan eksponat.
Muzeyning bu qismida, ya'ni mana shu bo'limida agar o'zingiz bilan yeyishga biron narsa olib kelgan bo'lsangiz, mana shu yerda o'tirib bemalol ovqatlanishingiz mumkin ekan. Qulayliklar yaratilgan. Sizga choy yoki kofe qilib berishadi. Bemalol o'tirib ovqatlanishingiz uchun sharoit yaratilgan. Biz hozir sizlar bilan mana bu tepa qismiga ko'tarilamiz. Bu yerda hamma ayayay ekan. Muzeyning mana bu ikkinchi qavatiga hozir ko'tarilmoqchimiz. Bu ikkinchi qavatida turli xil posudalarni ko'rishimiz mumkin. Biz mana hozir liftdamiz va ko'tarilyapmiz. Ikki A qavati yopiq ekan va biz ikkinchi qavatga ko'tarildik. Mana marhamat. Marhamat. Muzeyning bu qismida hozir sizlarga ko'rsataman. Turli xil qadimiy idish-tovoqlarni ko'rishingiz mumkin. Bu muzeyda turgan idish-tovoqlar hozir hammaning uyida bor. Buvlarimizdan qolgan. Amerikada bularni muzeyda saqlashyapti allaqachon. Metropolitan muzeyi 1870-yilda Amerika xalqiga san'at, rassomchilik bilimlarini berish maqsadida ochilgan ekan. Judayam zerikarli muzey ekan. Zerikib ketdim. O't. Rostini aytsam, bu muzeyda haqiqatdan ham zerikib ketdim. Men uncha muzeylarga qiziqmayman. Tarixga qiziqaman-u, lekin muzeydagi mana bunaqa narsalarga ko'piga tushunmadim va men uchun zerikarli tuyuldi. Judayam zerikib ketdim. Keyin muzeyni aylanish davomida zerikkanimdan o'sha eksponatlarga qaramasdan ham o'tib ketib tezroq uyga boray deb o'tirdim. Lekin juda ham chiroyli, katta muzey ekan. Qiziqadiganlarga juda ham qiziqarli bo'lsa kerak. Mana bu hozir sizlar bilan ko'rib turgan hamma idish-tovoqlarimiz Amerikadagi eksponatlar ekan, ya'ni bular keltirilmagan. Muzeydagi ko'pgina eksponatlar 80-90% turli xil davlatlardan olib kelingan ekan. Va mana bu sizlar bilan ko'rib turgan eksponatlarimizning ko'pchiligi, hozir mana shu idish-tovoqlarning ko'pchiligi Amerikadagi idish-tovoqlar ekan. Ya'ni bu Amerikaning idish-tovoqlari emas, buni ham immigrantlar o'zlari bilan olib kelishgan bo'lsa ajab emas.
Muzeyda menimcha videoga olmaganman. Muzeyda Shohnoma asarining qo'lyozma nusxasini ko'rdik. Ba'zi bir hamma qo'lyozma nusxasining hamma foizi emas, ba'zi bir varaqlari bor ekan. Mana hozir sizlar bilan qadimiy rassomlarning san'at asarlarini ko'ryapmiz. Ko'pchilik mashhur rassomlarning san'at asarlari bu yerda bor ekan. Video olishga ruxsat berishmadi. Men mana buni yashirincha oldim. Bundan tashqari muzeyda qadimgi moda, ya'ni qadimgi ko'ylaklar, ular qanday yaratilgani, ya'ni hozirga yaqin tarixdagi moda, masalan, turli xil mashhur brenddagi ko'ylaklar qanday yaratilgan, mana shularning tarixi ham bor ekan, ya'ni mana shu ko'ylaklar ham bor ekan. Biz hozir sizlar bilan ko'rib turganimiz mana bu qadimgi dutor ekan, o'zimizning dutormi yoki rubobmi? Shu ikkovidan biri ekan. Unchalik tushunmadim. Muzeyning bu bo'limida musiqa asboblari bor ekan. Ya'ni musiqiy asboblar, turli xil pianino, do'yra, shunga o'xshagan narsalar. Va muzeyning mana bu bo'limida qadimgi yapon tarixi bor. Yapon tarixi ekan bu yerda. Mana bu juda ham chiroyligina ekan va mana shuni sizlarga ham ko'rsatgim keldi. Muzeyning mana bu bo'limi esa qadimgi Yunon, Rim, ya'ni 1-asr, bundan oldingi 1-asr hisoblanar ekan. Qadimiy Rimdan keltirilgan turli xil eksponatlar. Muzeyning mana shu qismini tepadan ko'rdik, lekin pastdan borib topolmadim. Muzey kattaligidan muzeyning bu bo'limini topolmadik. Va mana bu sizlar bilan ko'rib turgan kosamiz va mana shu bunda Qur'ondagi suralar yozilgan ekan. Mana shu kosaga Qur'ondagi sura yozilgan ekan. Bu qadimiy islom tarixi ekan. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.